madinadagi diqqatga sazovor joylardan yana biri baqiydir nabiy sallallohu alayhi va vassallam masjidi Nabaviy yonida musulmonlarga qabriston bo'lsin deb tanlagan makon Baqiy deb ataladi bu yerga 10 ming sahoba dafn etilgan usmon ibn affon rasululloh sallallohu alayhi va sallam qizlari Fatima va boshqa ko'plab sahobalar shular jumlasidan 1440 yildan beri millionlab musulmonlar bu joyga dafn etilgan baqi hozirgacha foydalanilayotgan eng qadimiy qabriston hisoblanadi baqida dafn etish uchun lahad uslubi qo'llaniladi buning uchun avvalo chuqur qaziladi so'ng qibla tarafdan ayvoncha ochilib u yerga mayitni o'ng tarafi bilan qo'yiladi keyin g'ish terib berkitiladi tuproq tortiladi va mayit haqqiga duo qilinadi